Kim? Hayotjon. Hayotjon. Eng katta nechta qancha baliq tutgansan? Shuncha. Qani ko'rsatchi? Hozir tutgan baliqlaring qani? Qani olib kechi? Baliqlaringni. Ye? Qodene. Bu nima degan baliq? Bu nima degan eng katta baliqchi kim? Yo, sanmi eng katta baliqchi? Men. Sanmi eng kattasi? Ha? Uyla qatta. Ay, yaxshi. Baliqni nima qilasizlar bu kichkina baliqchalarni? Yeymiz. Qana qilib yeysizlar? Shirin yeysizlarmi? Shirin bo'ladimi? Yo'q. Ha? Shirin bo'ladimi? Yo'q. Nima deb pishirasizlar buni? Nima qana qilib pishirasizlar? Yo'qda, yo'q narsalarda. Qana qilib tozalaysizlar kichkinani? Shunda qaychi bilan tozalaysizlar. Qaychi bilan tozalaysizlar. Uchoq yorasizlarmi o'rtasidan? O'rtasidan yorasan. Undan keyinchi? Ichidagi tozalab pishirasiz. Ha, u kichkinani qana qilib tozalaysizlar? Kichkinani. Ha? Malades. Sizlarni bo'lmasam ovlaringa omad. Katta kattasidan tutinglar, bo'ptimi? Ey, hayajon, go'sht shirin bo'ladi bu balon. Ha? Endi nima qilasizlar ey? Konserva qilish kerak, kimchi. Toshlarning tagida bo'ladimi? Mana hozir yosh baliqchilar toshlarning tagida qisilib qolgan baliqlarni haydash ishlari bilan bandlar. Ularning ishlarini asta-sekin kuzatishda davom etamiz. Biz hozirda Namangan viloyati Pop tumani Chodak qishlog'idamiz. Ushbu qishloqning so'rim go'shalaridan birida dam olish ishlarini amalga oshiryapmiz. Chodak soydagi suv harorati juda ham normal holatda va kishiga zavq beruvchi, hech qanday muzlash asoratlari bilinmaydi. Maza qilib, ayniqsa mana shunday yosh bolalar bilan kelib, cho'milib dam oladigan joylar ekan. Baliqchilarimizning hozircha omadlari kulgani yo'q. Ular hamon baliq izlash bilan bandlar. Biz esa To'xta. Qo'yib tur. Men avvalay. Mana hozir baliqchilarimiz bir bu qanaqa baliq bu? Ilon baliq. Ilon baliqni tutishga muvaffaq bo'lishdi mana. Bu baliqni ham yeydimi? Yo'q, tovuqqa beriladi. Ha, tovuqqa beriladi bu baliq. Ya'ni kichkina baliqchalar ekan. Yo'q, mana bunisi qanaqa baliq mana bu kichkinasi. Marinka. Marinkani bolasi, u baliqni ham to'qqa berasizlar. Yo'q, uni kattasini ham beradi, kichkinasini to'qqa berasizlar. Qani qo'lingga olchi. Qochib ketmaydimi? Oh, mana malades. Malades. Mayli bo'lmasam, sizlarning ishlaringizga omad. Sog' bo'linglar.